Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Kichik biznes va xususiy tadbirkorlik fanidan ma'ruza darslarimizda davom etkizamiz. Bugungi ma'ruza darsimiz kichik biznes va tadbirkorlik subyektlarida marketing faoliyatini tashkil etish. Biz 3ta reja asosida mavzuni qamrab olishga harakat qilamiz. Birinchisi bu kichik biznes va tadbirkorlik faoliyatida marketingning ahamiyati, bozor segmentatsiyasining mohiyati va o'ziga xos xususiyatlari. İkinci rejada kichik biznes ve tadbirkorlik tizimida reklama faoliyatini tashkil etish. Üçüncü rejada kichik biznes ve tadbirkorlik faoliyatida marketing tadqiqotlaridan foydalanish hamda marketing dasturini ishlab chiqishni asos qilib olganmiz. Marketing o'zi nima? Marketing inglizcha so'z bo'lib market bozor, in faoliyat, harakat degan ma'noni anglatadi. Demak, o'zbek tiliga to'liq ma'noda oladigan bo'lsak, marketing bozor faoliyati yoki bozor harakatini o'rganish degan ma'noda kelib chiqadi. Kichik biznes tadbirkorlik faoliyatida qaror qabul qilish, uni ishlab chiqish, kichik biznesli tadbirkorlikning samarali vositasi hisobida marketing hisoblanadi. Kichik biznes va tadbirkorlik faoliyatini boshqarish tizimida uni tashkil etishda rejalashtirish hamda nazorat qilishda marketing muhim ahamiyat kasb etadi. Shunday tadbirkorlardan biri ICAI konsernining boshqaruv raisi Jon Harvey Jones tadbirkorlikda marketingning o'rnini shunday ta'rifladi. Marketing tadbirkorlikning tayanch omilidir. Bu nafaqat yoqilg'i, balki kema komandasidir deb beradi. Amerika assotsiatsiyasi ta'rifi bo'yicha marketing o'ylangan g'oyalarni rejalashtiriladi, uni amalga oshirish chora-tadbirlarini ko'riladi. Ana shu o'ylangan g'oyalarga narxlar tashkil etiladi. Tovar va xizmatlar ko'rsatish harakati va uni sotish yo'llari aniqlanadi hamda shaxs va tashkilotlarni maqsadli ayg'oboshlash yordamiga chaqiriladi. Bu marketingni Amerika assotsiatsiyasi ta'rifi bo'yicha berilgan yo'nalishidir. Marketing tamoyillarini yaxshi bilasizlar. Marketingda iste'molchi doim shoh bo'lgan. Iste'molchiga nima kerak bo'lsa, tadbirkor o'shani ishlab chiqarish kerak degan tamoyil birinchi asosiy hisoblanadi. Keyingi tamoyil iste'molchilar muammolarini yechish vositasi bilan ishlash kerak deganidir. Ya'ni har bir tadbirkor tovar va xizmatlarni taklif etmay, balki iste'molchilar muammolarini o'rganib, ularni talab va taklifidan kelib chiqib ishlash kerak deganidir. Tovar ishlab chiqarishni ehtiyoj va talabni tadqiq qilgandan so'nggina tashkil etish kerak bo'ladi. Rejalashtirilayotgan natijaga erishish uchun marketing faoliyatidagi elementlarni tanlash zarurati kelib chiqadi va oxirgi tamoyil esa marketing konsepsiyasi vositalarini qo'llash asosida marketing dasturini shakllantirishga olib keluvchi qo'yilgan maqsadlarga erishish uchun kompleks yondashuv maqsadli dasturlarni ishlab chiqish uslubini tanlashdan iboratdir. Marketing vazifasini sizlar marketing fanidan yaxshi bilasizlarki, xaridorning ehtiyojini o'rganish va uni aniqlash orqali narxlarni faoliyatini xaridorning ehtiyojiga moslashtirish hamda tovar va bozorga chiqarishdagi barcha xizmatlar to'g'risidagi ma'lumotlarni olish imkoniyatini yaratish, to'ldirish tovarlar va o'rnini bosuvchi tovarlar to'g'risida har bir tadbirkor o'zi ma'lumot yig'ib olishi, avvalo talab va taklif to'g'risida olingan ma'lumotlar asosida bozorni o'rganish hamda oxiri tovarga bo'lgan talabni, istiqbolini va ularni amalga oshirishni nazorat qilib borish kerak bo'ladi. Bunga amaliy yordam sifatida marketing funksiyasi yordamga keladi. Marketing tadqiqotlari olingandan so'ng mahsulot assortimentini ishlab chiqarish sohasini rivojlantirish, sotish va taqsimot funksiyasi, narxlarni tashkil etish funksiyasi, marketing va menejment funksiyasi hamda tovarni sildirish funksiyalaridan foydalanadi. Bundan so'ng marketingda yaxshi bilamiz, ikki asosiy qismga bo'linadi. Ya'ni ishlab chiqarish uchun marketing hamda mahsulotlarni sotish uchun marketing. Mahsulotlarni ishlab chiqarish marketingida sifatli mahsulot ishlab chiqarish, kam xarajatli mahsulot ishlab chiqarish hamda iste'molchilar tomonidan qo'yilgan talablarga to'liq javob bera olish kerak bo'ladi. Mahsulotlarni sotishda esa marketing bozorni o'rganishda talab va taklifdan kelib chiqib va bozorga ta'sir o'tkazish choralarida sotuvni tashkil etish, savdo, reklama, turli xil aksiyali o'yinlarni tashkil etish kerak bo'ladi. Bozor segmentatsiyasi haqida suhbatlashadigan bo'lsak, bozor segmentatsiyasi sizlarga yaxshi ma'lumki, xaridorlarni tovar sotib olishdagi xulq-atvori, daromadi, tovarlarga bo'lgan munosabati, xususiyatlariga qarab ajratiladi.
Bunda her doğanın didi, onun talebi, ihtiyacı ve başkalar inobatga olinadi. Segmentlashning asosiy maqsadi bozordagi hatta harakatlarni o'rganib, ularning modelini kelajakdagi ehtiyojlar talabini tasavvur qila olishimiz kerak bo'ladi. Bozor segmentatsiyasida asosan uni o'rganishdagi asosiy usullardan biri tarkibiy qismlarga ajratib olishdir. Bozor segmentatsiyasidagi asosiy xususiyatlardan biri har bir bozorda iste'molchi, tovarlar hamda raqobatchilarning bo'lishidir. Bozorni to'g'ri segmentlash va ularning spesifik ehtiyojlariga qat'iy rioya qilgan holda kam xarajat bilan tovar yetkazib berishni to'g'ri tashkil etishdan iboratdir. Biz O'zbekiston sharoitida marketing faoliyatini olib borishda aholini 5 guruhga bo'lib olamiz. Bunda maktab yoshigacha, maktab yoshida o'rta yoshlilar 30 yoshdan 50 yoshgacha, 50 yosh va undan kattalarga bo'lib olinadi. Bundan tashqari biz O'zbekiston hududida marketing asosan mamlakat aholisining oilasining soni bo'yicha ham guruhlanadi. 1-2 kishilik, 3-4 kishilik yoki bo'lmasam 5 va undan yuqori kishilardan iboratdir. Bozor segmentatsiyasini sizlar marketing fanini o'tganlaringizda ko'rgansizlar. Segmentlashdan xarakteriga bog'liqligiga ko'ra hamda iste'molchi turiga ko'ra segmentlash xarakteriga ko'ra bu makro, mikro, ichkaridan chuqur, avvaldan va yakuniy segmentlashga bo'linadi. Iste'molchilar turiga ko'ra iste'mol tovarlarni sotib oluvchilar, ishlab chiqarishni texnik tovarlarni sotib oluvchilar yoki ikkala turdagi mahsulotlarni ham sotib oluvchilarga bo'lib olinadi. Har doimo bozoriga qarab bozorni segmentlash mezoni mavjud. Bu maqsadli bozor ham deb ataladi. Bunda geografik, demografik, ijtimoiy, iqtisodiy, psixografik, xulq-atvor hamda holatidan kelib chiqiladi. Geografik holatda ko'radigan bo'lsak, bozorni joylashuvi, aholini soni, ularning zichligi, tijorat faoliyatining qanday tuzilishga egaligi, hududning rivojlanish dinamikasi, huquqiy cheklashlarni hisobga olinadi. Psixografik tamoyilda har doimimizning hayot tarzi, shaxsini tipi, jamoatdagi holati va ularning turli xil qiziqishlari inobatga olinadi. Xulq-atvor tamoyilda esa xarid qilish yo'li, foydalanuvchi maqomi, iste'mol jadalligi, bog'lanib qolish darajasi, tovar haqidagi ma'lumot berish va boshqalar olinadi. Eng asosiy tamoyil hisoblangan bu demografik tamoyil bo'lib, u oilalar soni va ularning sifat tarkibi, oilalarning hayotiy sikli, daromadlari va boshqalar inobatga olinadi. Bundan tashqari maqsadli bozor segmentlashni tanlashda ularni o'lchami, o'zgarishi, jalb etilganlik tuzilishi hamda o'zlashtirilayotgan segmenti maqsadi va tashkilot resurslarini aniqlab olish kerak bo'ladi. Maqsadli segmentlashni tanlashda quyidagi strategiyadan foydalanadi: differensiallanmagan, differensiallangan hamda konsentrallangan marketingga. Bundan tashqari bozor imkoniyatlari biznesdagi kuchli tomonlarga muvofiq olib boriladi. Bozorni egallash, rentabillik, moliyaviy barqarorlik, ijtimoiy maqsadlar hamda bozordagi prestijlar bilan aniqlanadi. Biz ikinci rejaga o'tamiz. Kichik biznes va tadbirkorlik tizimida reklama faoliyati. Reklamani yaxshi bilasizlar, reklama bu bir olimning fikricha, agarda reklama bo'lma, reklamasiz faoliyat olib bora olaman deydigan rahbarlar juda katta xato qiladi deydi. Kulgili bo'lsa ham, yosh o'spirin yigitni qorong'uda turib olib, go'zal qizga ko'z qisishi bilan barobardir degan ma'noni anglatgan. Demak, bu olimimiz fikricha, ana shu qorong'uda ko'z qisqiganligi ko'rinmagani kabi, reklamasiz ham tadbirkorlar rivojlana olmaydi deydi. Reklamalar turli xil bo'ladi. Ular efirga uzatilishi orqali, plakatlar orqali, ko'rgazmalar orqali olib chiqiladi. Reklamani ham o'ziga xos tayyorlashda e'tibor berish kerak bo'lgan holatlar bor. Bu holatlar har bir reklama ishlab chiqaruvchi agentliklarga asosiy vazifa sifatida qo'yilgan. Bundan tashqari reklamaning turlari mavjud: ko'rgazmali reklama, matbuotdagi reklama, bosma reklamalar, plakat, grafik.